Assalomu alaykum azizlarim. Hammaga salom. Xayrli tong deb qolaman. Bugun 31 avgust ertalabki tongimiz soat 5:30'larda. Tong otdi, kun yorishyapti. Hozir biz Nestvonni syomka jarayonidamiz. Azizlarim, ertalabki tongda sizga havola qilyapman Nestvonni. Sizga ko'rsatishni xohladim. Ertalabki tongi fayzli tonglardan birida Toshkentimizni Nestvonning fasad qismini hozir sizlarga havola qilyapman. Azizlarim, sizlar faqat Nestvon deb hamma yerda Nestvon deb o'ylayotgandirsizlar. Lekin Toshkentimizning boshqa joylarida ham juda ko'p binolar, juda ko'p inshootlar qad ko'tarmoqda. Fasad qismi bu yon tarafiga aylanib o'tyapmiz. Ertalab so'ngda ko'rayotganingizdek, balki sag'al kadrimizga, ekranimizga ko'rinmasdan sal qorong'iroq bo'lib tushayotgandir. Iloji boricha sizlarga havola qilyapman shuni. Mana bizga hozir Nestvonni biz hozir turgan joyimiz O'zbekiston metro bekatidamiz. Bu yerda Nestvonni tagida O'zbekiston metro bekati. Bu bizni perekroskamiz, chorrahamiz. Chorrahamizda konservatoriyaga ketirish va O'zbekiston teleminora. Hop, O'zbekiston teleminorasi to'rimizda. Bu yoq ko'chamiz Skverga qarab ketuvchi ko'cha. Bu yoq Humo Arena tarafimiz deyiladi. Humo Arena taraf. Bu tarafimizda esa Drujba Narodov xalqlar do'stligiga ko'chasi. Azizlarim, sizlardan kutib qolaman poddershka, like ko'proq bosishlaringizni, obuna bo'lishlaringizni. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agar like'larni, obunalarni ko'paytirsanglar, like'larni men yana shaharni boshqa joylardagi joylarni ham borib olib, boshqa joylarimdan ham sizlarga havola etaman va ko'rsataman. To'g'ri tushunasizlar deb o'ylayman sizlardan. To'g'ri tushunaman deb o'ylayman sizlardan. Mana ertalabki tonglarda, fayzli tonglarda, Toshkentimizning fayzli tonglarida sizlarga havola qilyapman. O'zbekistonimizni boshqa juda ko'p joylarida katta qurilishlar, katta binolar, shunga o'xshagan juda zamonaviy joylar qurilyapti. Qo'llab-quvvatlanglar meni, qo'llab-quvvatlasangizlar sizlarga Toshkentimizni boshqa joylarda qurilayotgan jarayonlarni